Mana aziz do'stlar, bugun vodilimizda vodilimiz svetoforida mana barchani talablar istaklariga binoan Jahongir akamizni kuzatib qoldik. Sog'inganlar bor Jahongir aka, tuzimisiz? Endi siz so'rashyapti, bu shoirmi deyishyapti. O'shanga bir shoir emas-u, endi bali arachni odamlar yomon ko'raman. Arachni beradigan va'dalarimiz tinch, mana oz mehmonlar ko'p. Mehmonlarimiz ko'p bo'lyapti, mana hozir va'dalarimizda salqin joylar bor, soylar bor, boshqa bor. Mana marvushxonalar ochildi mana. Mana hozir ishtaga ketdim. Mana Ma'rifjon nimani boshlig'i marvushxonalari. Mana shu joylarda zo'r zo'r choyxonalarimiz bor. Endi insonga bir vaqtlar ichib yetgan bo'lsa ham aroqni yomon ko'radi. Aroqni yomon ko'rsa, men 3 tola she'rim bor, aytib qo'yaman. Aroqlardan bezdi dunyo, xuddi oqib kelar sel, bir qo'lingda xotin, bir qo'lingda aroq, ming'illamay talla tez. Aroq ichsam ado bo'laman, ko'tarilmas endi bu vujud. Men qurut bilan icholmayman qo'llarimga. Hamidordi tut. Kurshikda har kuni aroq sotilar. Kattayu kichigi hammaga. Mana alkashlar o'rganib qolishdi. O'sha uzunchoq shishali mannaga. Yaxshilarda avaylab astrang. Salom degan so'zni salmog'in saqlang. Ya o'lganida 100 soat yig'lab turgandan uni tirigida borib 1 soat yo'qlang. Insonlar, qarindosh o'g'ling bechor nochor yotibdi. Do'stim qo'lingda bor. Ana shtuniga bor, ikkita nom bilan yo'qlaydi yaxshida. Otoqada 100 sodamni og'ib turganda yo'qlaydi. Gul uzra to'planib chaqlar yaxshi. Chamanda yuz ochgan qatlami yaxshi. Yaxshi emas kechagi kundan so'z ochmoq, o'ynab qolib kunning har dam yaxshi. Ey, yashi. Hamma yo'q bor. Marif aka mana ketdi. Marif cho'q ochdi mana. Marif aka ketdi mana. Bakatiye bo'la. Ana bu kimni o'ni bu? Yo'q, o'zi qaytadi o'zi. Biz sekin qaytadi, sizni ko'rib qolgan. Ko'pchilik so'rayapti-siz. Yo'q, sog' bo'lsinlar, ey, va'dil xalqiga. Yashaylar o'zi bo'ladi. Sog' bo'ling aka. O'zimda yo'q hali. Mana uzoqi 50 yoshgacha bo'lsa, farzandlardan hamma to'g'ri bo'lsa, jahonga. Bu gaplardagi vodilimizda shamol bo'lib ketdi. Jumon kinosida oldi shunaqa bo'lgan, tasdiqmi? Shamol olib ketsin men. Mana do'stlar, hozirda o'zaro aka. Ey aka, bo'lmasam-chi? Aslida mana bu yerda shamol to'zon bo'lib ketdi. Buni agar eslasanglar, Jumon kinosida quyosh tutilishida shunaqa bo'lib ketardi. Mana gaplardan keyin u tog' tomonni ko'rib bo'lmay qoldi do'stlar. Oho. Sizlar bilan vodilga turib kanali maxsus bo'ldi bu ham. Oz bo'lsa-da aka xonimizdan ozgina she'r eshitdik. Har kimga har qanaqa aziz do'stlar. Hamma narsa yaxshilikka bo'lsin. Sizdan yiroqlashmanglar.